Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Alko va mening videomga bir yangi do'stim kelgan. Uning ismi Enko, mana ekan ular. Salom do'stlar. Videoga like bosing va obuna bo'ling. Biz sizlar bilan Bu kishini siz Survivalning birinchi qismida ovozlarini eshitganmisiz? Va mana ekan o'zlari. Qaydasiz? Qayerga ketyapsiz? Men cho'chqa topdim. Yaxshi-ku. Shuni yesangiz, Bu olam oddiy olam emas. Bu olam to'siqli olam. To'sig'ini ko'rsatamizmi? Alko. Ko'rsatamiz. Hozir esa biz daraxtga o'xshashimiz kerak. Yo, man juda joy topdim. Do'stlar, agar siz kanalga obuna bo'lmay videoni kuzatayotgan bo'lsangiz, iltimos kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Men tezroq 100 ta bo'lmoqchiman. Shuncha payt 40 ta va 20 ta bo'lishimga yordam beringiz. Endi esa iltimos 100 ta bo'laylik. Yo'q, menda ovqatni yuboryapti. Cho'chqaning go'shti harom, lekin yeyishdan boshqa ilojimiz yo'q. Jon. Siznikimi? Meniki ketdi. Mana ekan to'siqli olamni to'sig'i. Men tovuq ham aytolmaydi hattoki. Do'stlar, mana ko'rganingizdek bu to'siqli olam. Mana sizga o'tolmayman. Yo'q, men to'rtta tovuq yedim. Ularni to'rttasi ham Allaqachon ushlaymoqchiman. Ularning to'rttasi ham hozir qornimizga ketadi. Pechka yasaymi? Yasayvering. Bizda mol ham bor. Yoki sigirmi? Eh, bu meni yettiribdi. Nomini ham adashib yubordim. Do'stlar, mening do'stim Ayko deyarli 20 ta bo'lay debdilar. Iltimos ularga ham o'tib obuna qo'ying. Siznikini kommentariyada qoldiraman. Hozir esa molni qamayman. Mol yur. Qayerga ketdi bu mol? Enko. Ha? Nomingizni adashtirib yuborganman. Nomingizni osonroq qo'ysangiz bo'larmidi? Nomimni alishtirishimni xohlasangiz obuna va like bosing. Xohlamasangiz kommentariyada yozib qo'ying. Iltimos, xohlamanglar. Menga yoqadi-ku. Toshgacha tushadingizmi? Yo'q. Men toshlar beryapman yoningizga. Qayerdasiz? Men kuydim. To'sig'ini yonginasida turibsizmi? Yo'q. Man Nima qilaman hozir? Sizdan ko'ra boyroqman. Men molni boyagini qamayman deganman. Bu yerda esa mollar tiqilib yotibdi ekan. Ey, men toshga. Ertangiz bormi hech bo'lmasa? Verstagim yo'q. Mana. Ko'pa bordi. Yo'q. Siz ko'zimga ko'rinmang. Buni yo'qol. Siz ko'zimga ko'rinmay qolasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Kompon bormiki bu to'siqli olamda? Pompon yo'q. Men joylar qidirib ko'raman. Qani boyagi mol? Ko'rdim. Allaqachon yugurolmay qoldim. Bunaqa tog'li joylarda aniq kon yo'q. Lekin ovqat tiqilib yotibdi. Gada ovqatlar aniqki, shiringa ovqatlar. Yo'q, men allaqachon yugurolmay qoldim. Yaxshi, men boya yugurolmay qolganim. Yaxshisi menda ovqat ham, dara ham boshqasi ham yetgani bor. Lekin qornimga ovqat ham bor. Men sun'iy ko'mir yasadim. Yaxshi, menda pechka bor. To'g'ri? Yo'q, o'zimni ham bor. Boya toshni Mana bu haramni go'shtini bilmay yeyaveraman. Jinni ursin. Nima? Nima qum yutdi? Nima? Men qum yutdi. Birinchi holat, menga hech kim tuzoq qo'ymagan, qum yutdi. Jin ursin. Yo'q, mening qornim to'ydi. Endi esa jonim ko'payadi. 5 ta chicken. Katsam yo'q, nima turibsan? Man kaktusni tirikligini ko'maman. Kaktus nimaga turqi yoqmayapti? Kaktusni hech zamonda turqi bo'lganmi? Bor bo'lsa kerak. Qayerdan biladi hammasini? Nimadirlar qilib aytdim hayvonga. Nima? Malko, qal'agadir bormaymiz. Boramiz. Nima oldu? Uyga yo'q, qal'aga ham borardik. Bu karta menga yoqmay. Na kim bor, na boshqasi bor. Qaysi? Enko. Ha. Yonimga keling. Nima topdingiz? Zo'r narsa topdim. Mana bu sizga. Voy bola. Tezroq keling. Texnologiya ishlab ketyapti. Bitta joydan chiqolmayman. O'rin bino bo'ldi. Mana ekan sizga. Nima? Mana. Orqangizga qarang, yoningizga. Nima? Yoqdimi? Ha, kattakon. Nima? To'rt barmoq o'rtasidagi narsaga o'xshaydi. To'rt barmoq o'rtasidagi. Nima bu yerda ovqat bormidi? Ovqat bor deysiz. Ikkinchi ekan. Menda to'rtta tovuq pishirilgan go'shti bor. Bilmaysan, tuz esib ovqat. Grill. Men eshikni qachon yasadim? Yasagandirsizda, hayolingizda. Uchta eshikdan ikki pishigan narsa bo'lmadi. Ko'proq daraxt qazib oling. Yo'q narsani qaydan qazmoqchisiz siz? Men qazib aytdim. Insof degan narsa yo'qmi o'g'limda? Bor, prosta men uni ko'rmay o'tdim. Men xuddi ko'ryapman. Ko'rasiz? Siz o'zingiz insofsiz. Men uni ko'rmaydigan odamman. Aka, bitta kon qidirish kerak. Qidirmaslik kerak. Qaysi? Chekin, chokin. Ko'mir topdim. Ikkinchi marotaba berdim. Ishonmaysizmi? Yo'q. Ishonmaysizmi? Yo'q. Bering. Men qaziyman, ko'mirga boy bo'laman, keyin ko'mir topaman. Bor bo'lsa topaman. Hayollar hayolligicha qolaveradi. Orzuga ajoyib qo'ymaysiz. Sizni deb qornim och qoldi. Mening aybim bu. Menga tez olmay keling, olmayman menga. O'tkir olma topib keldim mana. Deniz nechta? Nima? Ha. Salkam to'liq. Jin ursin, urmang. O'zingiz olma so'radingiz. Voy bola. Nati gaday, meni ko'mirlarim kovlab. Siz bilasizmi? Mana. Zulmat qarshiyiz. Bizni chiqaylik, sizga jazo. Siz shuni bilarmidingiz? Yo'q. Hozir sizni o'ltiraman. Orqangizga qayrilib ham qo'yaman. Go'sht meniki. Birorta joyda o'qiraylik. Yaxshi bo'lmasdi. Buni ikkinchi qismini Mars chiqaryapti endi. Nega? Buni ikkinchi qismini kim bilan chiqarmoqchisizlar? Obunachilar, fikrlaringizni yozib qoldiring. Instagramga. Instagram o'zi necha gram? Bilmayman. Bilasiz. Telegram necha gram? Uni bilarsiz har holda. Voy, yiqilmadim shekilli ilk marta. Qo'l topdi. Uni ham alfa aytibsan. Ko'chat, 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 ko'chat. Mana bu yerda mo'rilovnimi? Qanday insofli. Nimalar ko'rmukulach? Oyjon deyormay faqat. Yo'q, men mo'rilay olyapman. Hozir mashaga itarganimdan keyin. Ha. Qanday insof bilan qaraysizlar? Buni tagida o'zi biron nima bormi o'zi? Ko'chat men uchun qadrdon. Sizdan ko'ra. Gapingizni qaytaring, hozir o'ltiraman. Burada bir to'g'ri bormi? Qaysi yo'llar oson? Ehtiyot bo'ling. Siz mana bu yo'lni ko'rmoqchi va bolalar. Atagimni o'zini ko'rmoqchiman. Hozirda seni qutqara olmaydigan, seni hech nima qutqara olmaydigan. Bo'shlig'i yanadan qo'llash qanday azob, qanday azob. Lekin biz bu yerga tusha olmaymiz. Menga yo'q, men ko'mir topdim. Men sizni ko'raman. Ko'rmang. Tagimda lavani ko'rmayman. Kirgan va loy loy bedrock endi po'k bormi? Men bu yerdan ketish kerak deb o'ylayman. Men qachonlardir o'ylab bo'lganman. Men siz ketmang. Sizga tupurgan joyim bor. Temir topgan ekanman. Jinnisan. Ekanman. Bilaman, gapirmang. Meni itligim yo'q deb chiqib. Shu nimada so'z yo'q-da. Siz meni tushunmaysizda, yonimdasiz. Men sezyapman. Nima so'z yo'qdi desam, yonimda enka o'tirgan ekanlar. Yonginangizdan qo'llaganman, ishonasizmi? Lekin men siz emas, siz meni emas. Au. Nima deganimni tushunmadim lekin. Lekin men tushundim. Temir topganimni ham. Ha. Hey, aka. Sizlar hech kimga gapirmayman. Ko'nglimdan ancha. Siz chiqdingizmi? Yo'q. Chiqmang. Qanday noqulay ya, temir bor. Yo'q, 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 yo'q. Ha. Zeriktiradigan. Do'stlar, siz yomon ko'radigan mob qaysi? Meniki bu gadar. No. Ha, yordam kerak emas, yordam bermasam. Yo'q. Aslaha tushdi. Yo'q! Wow, просто wow. Hayya ala salat. Alko. Enko. Ha, Enko. No. Men endi sizdan kuchliroqman, o'xshaysizmi? Birga bir PvP, go'mi? Ne temami kim yeb ketdi? Bilmayman. Herobrine. Do'stlar, hozir biz videoni to'xtatadigan payt bo'lib qolibdi. Shuning uchun mana bular chiqib olsinlar. Jin ursin, ha sizni. Kechirman. Kechiring sizni. Yo'q. Hammaga xayr, do'stlar, sizlar bilan Alko va Enko bo'ldi. Jin ursin, nima?